Barchaga assalomu alaykum, Arbek kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh o'rtoqlar, bugun sizlar bilan quturgan katta shamol minorasining quturgan 100-chi qavatdagi bosslardan tez o'tib olamiz hamda bizga garantirovanный almaz jangchisini qo'lga kiritishga harakat qilamiz. Eh, ish qilib isliyaniga tushsin-da, albatta qisqa tanaffusdan so'ng. Akkauntingizni juda ham tezda kuchaytirishni xohlaysizmi? Magazindagi dushalar narxini ko'rib boshingiz aylanib ketyaptimi? Unday bo'lsa, tezda Apollo Display ga murojaat qiling. Eng arzon narxlarda Android hamda iOS'lar uchun dushalarni sotib oling. Va bu hali hammasi emas. Minoralarni farmi qilish xizmati ham bor. Eng zo'r almaska va epiklarni qo'lga kiriting. Barchasini eng arzon narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Umarbek 505 promo kodi orqali har bir xaridingiz uchun 500 ta va undan ko'p dushalarni bonusiga olasiz. Donatni to'plamlar sotib olmoqchisiz-ku, ammo sotib olishga qiynalyapsizmi? Albatta, biz sizga yordam beramiz. Hattoki combat passni ham sotib olishingiz mumkin. Ushbu combat passni to'liq sotib olganingizdan keyin tilli jangchingiz brutal yiqilish xususiyatiga ega bo'ladi. Tez-tez shoshiling. Apollo Display'ga murojaat qiling. Xo'sh o'rtoqlar, talantli borasida esa ko'pchilik so'ragan edi. Mana hozir talantli bo'yicha ozgina ma'lumot berib o'tib ketishga harakat qilaman, lekin video uzun bo'lib ketmasligi uchun o'zingizga kerakli bo'lgan, ya'ni kerakli emas, ushbu birinchi Space Prium orqali o'ynaymiz, albatta tillada o'tamiz. Bizning jangchilarimizni birinchi Space Prium orqali ko'pro jangga kirishi uchun ushbu talantani qo'yib bordim. Agar siz ham birinchi Space Prium orqali jangga kirishmoqchi bo'lsangiz, ushbu talantlar sizlarga juda ham yordam beradi degan umiddaman. Xo'sh. Unda sekin-sekin boshlaymiz. Stoikli va bu bizga adashmasam asosiy zarbalarimizni kritlini ko'paytirib beradi. Точность комбударларimiz oxiri hamda birinchi Space Prium'imizni ekran qiluvchi быстрый реакция hamda bu yo'q полностью критке aniqlangan qarama-qarshilik bunisi esa оглушение paytida boshi gangillab qolgan paytda qalqonni buzib o'tadi 25% ga. Taktika spetsnazi har bitta jangchimizni almashgan paytda 20% Space Prium'dan zaryadlar oladi. Bu yog'i esa birinchi Space Prium orqali qo'llanganda albatta Johnny Cage istashiyat qiladi, Space Prium'larni nolga tushiradi hamda birinchi Space Prium 15% ga ekonom bo'ladi. Bu yerda esa lavushka oyog'ini bog'lab qo'yishimiz mumkin raqib tarafi meni qila olmasligi uchun hamda Karov Nestor Mira birinchi Space Prium ishlatilganda 15% ishlatilmay qolishi mumkin. Ya'ni ekonom bo'ladi, tejaladi. Xo'sh, mana talantli borasiz birgalikda tanishib chiqdik. Ana endi 100-chi qavatdagi jinni zangi bosslarga o'tamiz. Albatta, ko'pchilikning xabari bor, aynan quturgan minorada tillada o'tishga harakat qilaman. Bizning raqiblarimizdan bo'tdi Bo'ri, juda ham kuchli tayyorgarlik bo'ldi. Fujin hamda Rain MK11 bo'ladi. Bizlarda esa o'sha Cyrex, Johnny Cage hamda Germak o'sha snaryagini orqali davom ettirib ketishga harakat qilamiz. Lekin keling, bu yerda Germakka sintezlarni qo'yamiz. Qarama-qarshilik ko'proq bo'lishi uchun. Xo'sh, modifikatordan xabaringiz bor. Qum bo'roni. Eh. Xo'sh, o'rtoqlar, birgalikda hozir kuzatib boramiz. Qancha urinishda o'tishimiz mumkin ekan. Adashmasam, bu yerda ko'p urinish ketmaydi degan umid qilaman. Xo'sh, bu yerda eh, nimaga ayuni tanlaysan? Iflos, nimaga ayuni tanlaysan? O'zing bo'ri bo'lib turib. Ayuni night wolf tanlaganda, ya'ni kiritayotgan zarbalarimizni qanchadir miqdori joni bizga qaytib keladi. Shuning uchun bu yerda endi sekin-sekin ehtiyot qilamiz. Adashmasam, ayudami yo bo'ridami? To'g'risi esimda yo'q. Bir bor yana bir passivkasini o'qib ko'rishga, ha, ayuda ekan, mana ko'rganingizda birinchi Space Prium qo'llaganda ancha muncha joni ketib qoldi Johnny Cage'ni. Xo'sh, bu yerda tez-tez almashib urushmasak bo'lmaydi.
Avvalo birinchi bo'lib mana shu Night Wolf'ni chiqarib yuborsa juda ham yaxshi bo'lar edi, lekin bu yerda smena bo'ldi, Rain MK-Dins yomon qildi-ku. Eh, mana mana shu shlyapalari bularni juda ham jonga tegib ketdi. Shlyapa sababli bizani spes priyomlarimizni 0 ga tushib qolyapti. Mana Yermakda ham xuddi shunaqa bo'ldi. Biz bu bosslardan qancha urinishda o'tamiz, ko'ramiz. Ikkinchi spes priyom bitta tiqamiz. Bizda lekin peshchani buri bor. Rain MK-Dins yomon iplos vachi ekansan-ku. O'zing zo'r jangchi bo'lsang ham bu yerda yomon iplos ish qilyapsan. Ikkinchi spes priyomni qo'llaymiz. 1 daqiqa vaqtimiz bor. 1 daqiqa ichida yermak aniq bu yerda. Mana mashina qilib yubib ketadi. Ayashgani yo'q. Rain juda ham zo'r jangchida. Sizlar ham joningizga rosa tegib ketgandir shu tangali tushirib. Ikkinchi urinishda qanday natijaga erishamiz? Hozir buni tezda bilib olamiz. Xo'sh, bo'ri ayuni tanlama. Ayuni tanlama faqat. Bo'rini tanladi. Bo'ri esa bo'rini passivkasi ham yodimdan ko'tarilibdi, lekin hozir bo'ri kimni esida bo'lsa, iloji bo'lsa, kommentariy yozib o'tinglar, bilmaganlar uchun ilm bo'lib qoladi degan umiddaman. Keyinchalik o'zim ham bir marotaba ko'rib olishga harakat qilaman. Oxirgi paytda ushbu personajlarni passivkasida yozilgan narsalar ko'p narsasi mani esimdan chiqib ketyapti. Qarichilik bo'lsa kerak. Xo'sh, bo'rini bu yerda hozir 200 mingga yaqin jonini oldi. Yaxshi, bu yerda ushlab oldik. 100 ming chamasi jon qoldi. Smenani boshimiz kerak. Birinchi spes priyommi? Sayrs bo'la qotiq. Nima uloq turibsan? Oshga keldingmi bu yerda? Xo'sh, bu yerda biz bo'rini chiqarib yuboramiz. Rain tez blokka olib, smena qo'shimiz kerak. Xo'sh. Mashin Rainni passivkasi juda ham asabga tegadi-da. Brespes prom testda yaxshi ulgurdik. Shoshma, Yermak o'ldirib qo'yma. Fujun, o'ldirib qo'yma. Rayanda bu yerda shit turibdi. Qancha jon olamiz? 10 miyatiga endi to'g'ri shit bor, qalqon bor paytda juda ham kam miqdorda foizlar ishlaydi. Endi bu qalqonni qachon yoqalar ekan bu iprisqini? Nima bor deb so'rayman sizlardan. Bu yo'tal ham xronitski bo'lib qolgan, odatiy bo'lib hech qutula olmayapman. Hozircha Rain passivga jonga tegdi. Bu yerda mana sapportivleniyasi ishlab qoldi Rainni, bagga aglushenaga tushgani yo'q. Uchinchi ikkinchi spes priyomma tiqtiqu sayraksim chiqib ketdi. Johnny Cage'da bir o'zi qoldi, Livin bor ekan, yaxshi Livin bu yerda yo'qoldi. Endi birinchi spes priyom orqali sekin-sekin cho'zib uramiz deb bir amallab padlavit qilamiz. Padlavit nima? Ya'ni raqib bizni urmoqchi bo'lgan paytda biz ozgina bir necha soniya blok turamiz. Endi hujum qilaman degan paytda biz spes priyomimiz bo'lsa urib qolishga harakat qilamiz. Fujun nima bo'ldi? Qotib qoldim bechora. Yomon zarbalar tegyapti-da, yaxshigina joyiga. Shuning uchun ura olmayapti shekilli. Ishqilib faqat o'ldirib qo'ymang Johnny Cage'ni. Yana bir marotaba spes priyomni qo'llaymiz. Yaxshi. 2 sekund. Yaxshi, bu yerda Johnny Cage o'lmadi. Ikkinchi urinishda mana bo'rini chiqarib yubordik, hamda ikkita raqibimizni jonini ancha-muncha olib qo'ydik. Yomon natija emas. Asosiysi ushbu men qavatdan menga almas jangchisi Slenaga tushsa bo'ldi. Uchinchi urinishda men bor zo'r urinishdimmi? Urinish. Xo'sh, bu yerda bir balo. Voy, fujun faqat spes priyom yaxshi oxirgacha kombolarini yetkazib qo'ymadi. Spes priyomlarimizni yopib qo'ymadi. Ha, bu yerda fujun bizniki bo'ldi. Metka smerti bor. Aynan nimaga Yermakka tushirdim? Fujunda adashmasam tuz rukavi. Voy, Yermak ketib qoldi. Ha, fujun ham ketdi. Yaxshi. Tuz rukavi razboyniki esimda yo'q. X holatida turibdimi yo'qmi? Shuning uchun strahovka degan deb Yermakka tushirdim. Metka smerti tushdi. Talantlidi ko'rganingizda metka smertini kuchaytirganim yo'q. Yermakda sintezlar bor edi. Jangga kirishchi bilan metka smerti tushirar edi.
Shundan foydalanib qolib, mana bu yerda reyndan ham qutuldik. Yo'q, hozir qutulmadik. A, endi qutuldik. Juda ham zo'r bo'ldi. Endi menga bu yerda nima almaz jangchisi tushar ekan? Ko'ramiz, ishqilib. Faqat menga Silyaniga almaz jangchisini bergan, prodajaga tushmasin. Porojdeniye ada Skorpion 9-nji Silyaniga bo'ldi. Yomon emas hech bo'lmaganda Silyaniga tushdi-ku, to'g'rimi? Sizlarga ushbu 100-chi qavatdan qanday jangchi tushdi? Shu to'g'risida ham kommentariyda yozib o'tinglar. Balkim Danatni jangchi ham tushgan bo'lishi ham mumkindir. Oson bo'lmaydi 100-chi qavat. Ko'pchilik tanishlarim etish bo'yicha 120-chi qavatdagi bosslar bu Chorny Dragon ekan. Chorny Dragon, qora ajdar bandasi aniq qiynaydi. Aynan ushbu raqiblar to'chna qiynaydi. Maksimal darajada yaxshi hamda shoshmasdan o'tishga harakat qilaman. Xo'sh, o'rtoqlar, videoyimizni shu yerda yakunlaymiz. Video sizga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. E'tibor uchun kattakon rahmat. Keyingi bosslarda uchrashguncha xayr. E'tibor uchun rahmat yana bir bor.